Assalomu alaykum. Ertaga Putin Donbass taqdirini hal qilishi mumkin. Ertaga 20 fevral kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Donbassdagi vaziyat yuzasidagi muhim bayonot bilan chiqadi. Bu haqida Rossiya Federatsiyasi Kommunistik partiyasi yetakchisi Gennadiy Zyuganov ma'lum qildi. Putin 20 fevral kuni Donbass bo'yicha muhim qaror qabul qilishi mumkin. Shuningdek, Zyuganov bugun 19 fevral kuni rossiyaliklarni vaziyatni diqqat bilan kuzatishga va yangiliklarni kutishga chaqirdi. So'nggi paytlarda Rossiya va Ukraina mojarosi jiddiy tus olgan. Bir tomonda Kiyevni qo'llagan AQSh va NATO turgan bo'lsa, boshqa tomonda harbiy tayyorgarlikni boshlab yuborgan Rossiya turibdi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 15 fevral kuni Rossiya parlamenti Federal Majlisining qo'yi palatasi Davlat Dumasi yalpi majlisida Donbassning o'zini mustaqil deb e'lon qilgan Donetsk va Lugansk viloyatlari tan olish to'g'risidagi qonun loyihasi ko'rib chiqildi. Bunda Donetsk va Lugansk xalq respublikasini tan olish to'g'risidagi qonun loyihasi, shuningdek hukmron yagona Rossiya partiyasi loyihasi ovozga qo'yilib, tan olish tanlandi. Qayd etish kerakki, 2008 yil Rossiya o'z muxtoriga qo'shin kiritishni rejalashtirgan Gruziyani to'xtatish uchun Ossetiyada rossiyaliklar borligini vaj qilib, hududga qo'shin kiritgan edi. Yakunda ikki o'rtada urush bo'lib, Gruziya mag'lub bo'lgan edi. Ma'lumot uchun, bundan avval Ukrainaning tarafini olish AQSh Kiyevga 200 million dollar miqdoridagi qariyb 500 tonna qurol-yarog, 300 ta javelin tankga qarshi o'rtachar texnikalari yetkazib berganini bildirgan edi. Bundan tashqari 8,5 ming nafar harbiyni Sharqiy Yevropaga yuborish uchun shay holda ushlab turgan haqida ma'lum qilingan edi. Ommaviy axborotlar vositalariga ko'ra, hozirda Ukraina atrofida 190 mingga yaqin rus qo'shinlari to'plangan. Bu 2-jahon urushidan keyin Yevropadagi eng katta harbiy safarbardir.